Assalomu alaykum, rahmatulloh va barakotuh, Dildora o'z kanalining kuzatuvchilari. Bugun sizlarga kichkinagina rolikcha qilib ko'rsatmoqchiman. Bu qalampirni tayyorlashni usullaridan biri. Juda ham ko'pchilik yosh katta onaxonlarimiz bu qalampirni tuzlash uslubidan xabardor, lekin shunda ham yana kimlardir izlayotgan bo'lsa, yoshlarimizga kerak bo'lib qolar degan maqsadda ushbu rolikni tayyorlashga qaror qildim. Obunachilar, hovlida hozir bizning hovlimizda bu yil juda ham qalampir serhosil bo'ldi. Faqat qalampir emas, boshqa mahsulotlar ham, ya'ni pomidor, bolgarskiy, baqlajon, hamma poliz ekinlari bu yil Allohga shukronalar bo'lsin, juda ham serhosil bo'ldi. Endi har xil uslubda biz tayyorladik qalampirni, lekin isrof bo'lmaslik uchun yana mana bunday uslubda ham tayyorlashga qaror qildik. Mana hozir mana bunday 0,5lik baklashkalarni yaxshilab yuvib, chayqab, ichiga mana xo'jayinim rayhon solvordilar. Ukrop, chesnok solishingiz ham mumkin, solmasangiz ham. Umuman hech qanday zelin solmasdan ham tayyorlash mumkin. Obunachilar, endi shu tayyorlash jarayonida esimga tushib qoldi-da, keyin ko'rsatay shuni ham. Mayli, kimlar nima desa desin, lekin men ko'rsatishga qaror qildim. Hozir bir kichkina qoshiqcha tuz soldim-da, mana ichini qarang, qulay tushib ketadi. O'zi mana baklashkaga moslashgan shunaqa varankacha, mana men 2 osh qoshiqdan solay. Ko'ryapsizmi, qanday oson tushadi. Qaynab sovigan suvdan ham solaman keyin. Qishloq sharoitida ham juda qulay uslub. Og'ir mehnatni talab qilmaydi. Endi suv solamiz hozir. Mana qaynab sovigan filtrlangan suvdan foydalanaman men. Bismillahir rahmanir rahim. Mana oson qulay uslub. Qopqog'ini mahkam yopamiz. Mana. Hali qalampirlar biram ko'pik, nima? Qalampir kuz faslida bolgarskiy ikkalasi juda salqinda yaxshi nima qilar ekanda, hosilga kirar ekan. Mana bunday qaynatma sho'rvalar bilan ham, har qanday taom bilan ham birga qo'shib iste'mol qilishingiz mumkin. Tushlikka bir chiroyli qaynatma sho'rva sotib qo'ydim obunachilar. Hozir yana yaxshilab burab, banka xonaga olib kirib joylab qo'yaman. Qalampir tuzlamamiz obunachilar. Tuzlarini mana bunday qilib. Hali tuzi erimadi. Suvimiz iliq holatda edi.
tuzlar. Qalampir tuzlamamız tayyor. Obunachilar, yana roliklarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Allohga omonat bo'ling.